Oxirgi izlanishlar natijasida onkologik kasalliklarning eng kam ko'rsatkichi bu islom davlatlariga to'g'ri kelar ekan. Bu g'arb davlatlari emas, ya'ni meditsinasi rivojlangan davlatlar emas, bu islom davlatlariga to'g'ri keladi. Bunga asosiy sababni videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, aniq va tiniq bilib olasiz. Nega islom davlatlarida onkologik kasalliklar ko'rsatkichi shu darajada past? Oxirgi izlanishlar natijasida shu narsa aniq bo'ldiki, har yilda o'tkaziladigan, 1 oy davom etadigan Ramazon oyidagi roza bu onkologik kasalliklarni profilaktikasi sifatida yordam beruvchi jarayon hisoblanadi. Ramazon oyida tutiladigan bir oylik roza paytida organizmda butunlay yangilanish jarayoni kechadi. Chunki bu Ramazon oyida o'tkaziladigan organizmni yangilanish jarayonini 2006-yil Yashinori Asume degan olim aniqlashtirib, ilmiy isbotlab berib, 2006-yil Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan. Aynan shu 20 yil ichida o'tkazilgan ilmiy ish natijasida shu narsa aniq bo'ldiki, organizm ochqaydigan bo'lsa, organizmda ozuqalar defitsiti vujudga keladigan bo'lsa, organizm har doim yashash uchun harakat qiladi va organizmi o'zidan energiya olishni boshlaydi. Organizmi o'zidan energiya olish qanday bo'ladi? Birinchi navbatda, organizm o'sha kasalmand hujayralar, rak hujayralar va eski hujayralarni o'ldirib, autofagiya jarayoni vujudga keladi. Bu eski hujayralar o'lishi natijasida organizmga energiya hosil bo'ladi. Bu energiyani organizm o'zini yashab qolishi uchun, yangi hujayralar hosil qilishi uchun ishlatadi. Buning natijasida organizm yangilanadi. Xuddi shu jarayon 1 oyda o'tkaziladigan Ramazon oyidagi ro'zada ham sodir bo'ladi. Autofagiya tushunchasi 2006-yildan beri rivojlanib kelgan tushuncha hisoblanadi. Bu mexanizmga asoslangan holda interval ochlik programmalari tuzib kelinadi. Bu programma bo'yicha har birta inson organizmni yangilanishga sodir bo'ladi. Organizmdagi yangilanish jarayoni aynan shu autofagiya hisobiga, ya'ni organizmdagi eski va rak hujayralar o'lib, keyinchalik o'ringa o'rin yangi hujayralar sodir bo'lib, organizm yana ham sog'lomlashishga sazovor bo'ladi. Bunaqa imkoniyat faqat o'sha ochlik paytida bo'ladi. To'qlik paytida hech qachon organizmda bunday o'sha organizmni o'zini o'zi yangilash jarayoni vujudga kelmaydi. Agar sizda yuqori qon bosimi bo'ladigan bo'lsa yoki bundan tashqari yurak kasalliklari bilan og'rib keladigan bo'lsangiz va siz preparatlar iste'mol qiladigan bo'lsangiz ham baribir sizda muammo baribir yo'qolmaydigan bo'lsa, unda sizga har oyda o'tkazib boriladigan sog'lomlashtirish marafonini tanishib chiqishingizni maslahat bergan bo'lardim. Sog'lomlashtirish marafoni haqida to'liq ma'lumotni Telegram kanalda to'liq ma'lumot berilgan. Telegram kanal ssilkasini video ostida belgilab qo'yaman. Kirib tanishib chiqishingiz mumkin. Ramazon oyida o'tkaziladigan 30 kunlik ro'zada ham xuddi shunday organizmda o'zgaradigan jarayonlarni 4 ta etapga bo'lsak bo'ladi. Birinchisi, Ramazonni birinchi boshlang'ich 7 kuniga to'g'ri keladi. Bu 7 kunlik ichida organizmda birinchi navbatda moslashish jarayoni kechadi. Chunki Ramazonda birdaniga ochlik boshlanadi va organizm hattoki suyuqlikdan tashqari hattoki hidlash ham mumkin bo'lmaydi. Xuddi shuning natijasida organizmda moslashish paytida har xil o'zgarishlar vujudga keladi. Kimlardadir qon bosimi ko'tarilish holati, kimlardadir qondagi qand miqdori ko'tarilish holati vujudga kelishi mumkin. Kimlardadir esa o'sha oshqozon ichak sistemasida qandaydir muammolar bo'ladigan bo'lsa, o'sha muammolarni yana ham rivojlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Bu birinchi 7 kunlikda sodir bo'ladigan jarayon. Ikkinchisi esa bu ikkinchi 7 kundan keyin 8-chi kundan to 18-chi kungacha bo'lgan jarayonni o'z ichiga oladi. Bu organizm o'zi moslashish paytidan o'tgan bo'ladi. Organizmda endi yangilanish jarayoni vujudga keladi. Organizm har doim birinchi navbatda o'sha kasalmand hujayralarni o'ldirish bilan shug'ullanadi va o'ziga energiya hosil qilishni boshlaydi. Agar ro'za oyida 18-chi kunga yetib boradigan bo'lsangiz, o'zingiz ham sezishingiz mumkin, xuddi shuning organizm ancha tetiklashishni boshlaydi. Organizmda hech qanday ortiqcha mahsulotlar qolmaydi. 3-chi bosqich 18-chi kundan 25-chi kungacha bo'lgan jarayonni o'z ichiga oladi va bu jarayonda asosan organizmda to'liq detoksikatsiya jarayoni kechadi. Organizmdagi zaharlar, shu paytgacha yil davomida yig'ilgan zaharlar hammasi yo'qotiladi va organizm tozalanishga o'tadi. 4-chi va eng oxirgi bosqichda esa organizm to'liq tozalanadi va yangi yutuqlarga erishishni boshlaydi. Yangi yutuqlar deganda bu nafaqat organizmni fiziologik sog'lomligi, psixologik sog'lomligiga ham ta'sir qilib ko'rsatadi. Ko'rib turganingizdek, bir oyda o'tkaziladigan Ramazon oyidagi roza organizmga hamma tomonlama ta'sir ko'rsatishi aniq. Bu ro'zani kimlar tutishi mumkin?
kimler tutuşu mümkün emas. Birinchi navbatda kimler tutuşu mümkün emasligi haqida ma'lumot berib o'taman. Yaqinda o'tkir formada qandaydir kasallik o'tkazgan bo'lishi mumkin. Yurak ishemik kasalligi, infarkt o'tkazgan bemorlar yoki surunkali yurak yetishmovchiligini dekompensatsiya jarayoni natijasida hozirgi paytda umumiy ahvoli og'ir bo'lib turgan bemorlar, reanimatsiyadagi bemorlar. Bular Ramazon oyida roza tutishi mumkin emas. Chunki bular doimiy, har doim o'sha sutka davomida iste'mol qilib turadigan preparatlar mavjud. Bu preparatlarni to'xtatish mumkin emas. Ramazon oyida rozani kimlar tutishi mumkin? Bemorlar agar stabil bo'ladigan bo'lsa, ya'ni umumiy ahvoli u darajada og'ir bo'lmaydigan bo'lsa va iste'mol qiladigan preparatlar sonini teng 2 ga bo'lish imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, misol uchun o'sha saharligi va iftorligi, ya'ni ertalabki kechki iste'mol qilish imkoniyatiga ega bo'ladigan bo'lsa, bunday bemorlar Ramazon oyida to'liq roza tutishi mumkin. Lekin rozador insonlarning hammasida ham bu jarayonlar vujudga kelmaydi. Chunki iftorlikdan keyingi ovqatlanish ham juda ham katta ahamiyatga ega. Mumkin bo'lgan mahsulotlar bo'ladi, mumkin bo'lmagan mahsulotlar bo'ladi. Agar siz o'sha kun davomida ochlikni his qilib, iftorlikdan keyin yeydigan mahsulotlaringiz tarkibi har doim uglevodlar va qayta ishlangan mahsulotlardan tashkil topgan bo'lsa, avtofagiya jarayoni sodir bo'lmaydi va organizmda hech qanday o'zgarishlar vujudga kelmaydi. Eng birinchi o'rinda ovqatlanishga juda ham katta urg'u berish kerak. Har doim iftorlikdan keyin yoki saharlikka iste'mol qiladigan ovqatlaringiz tarkibi oqsillardan tashkil topgan bo'lishi shart va uglevodlar minimal ravishda iste'mol qilib boriladi. Oqsillar deganda bular go'shtli mahsulotlar va tuxum, xuddi shunday sut va sut mahsulotlari bo'lishi mumkin. Bundan tashqari mumkin bo'lgan mahsulotlarga ko'katlar va sabzavotlar juda ham katta ahamiyatga ega. Mumkin bo'lmagan mahsulotlar, ya'ni uglevodlarga ular non va non mahsulotlar bo'lishi mumkin va shirinliklar va bundan tashqari fast food, xuddi shunday mahsulotlar asosiy o'sha avtofagiya jarayoniga to'sqinlik qiladigan mahsulotlardan biri hisoblanadi va sizning organizmingizni har doim yangilanishdan ortga qoldiradigan mahsulotlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun bu ovqatlanishga juda ham katta urg'u berish kerak. Bundan tashqari harakat masalasida agar Ramazon oyida kamroq harakat qilaman, chunki kam iste'mol qilyapman deydigan bo'lsangiz, bu noto'g'ri tushuncha bo'ladi. Agar siz Ramazon oyida kamroq ovqat iste'mol qilib, o'sha mumkin bo'lgan mahsulotlar, foydali mahsulotlardan ko'proq iste'mol qilib va ko'proq harakat qiladigan bo'lsangiz, sizda bo'ladigan jarayonlar, ya'ni avtofagiya jarayonini yana ham intensivligini oshirgan bo'lasiz va yangilanish jarayoni yana ham tezlashadi. Bundan tashqari organizm har doim o'sha ochlik paytida suvsizlanishni boshlaydi. Organizm o'sha og'iz ochilgandan keyin iloji boricha ko'proq oddiy suv iste'mol qilishga harakat qiling. Chunki bu o'sha sizdagi defitsitni qayta tiklashga yordam beruvchi jarayon hisoblanadi.